Zohdaki ko'z yuzasida et o'sishiga nimalar sabab bo'ladi va uni qanday bilish mumkin? Davosi bormi? Ko'z yuzasida et o'sishi bu ko'p uchrab turadigan kasalliklarimizdan biri bo'lib, asosan issiq iqlimli mamlakatlarda uchrab turadi. Bu kasallikni ilmiy tilda pterigium deb ataymiz. Kasallikning asosiy sababi quyoshdan kelayotgan ultrabinafsha nurlar va issiq havo, chang havo deb tushuntiriladi. Ko'pincha kasallik ko'zni ichki, ya'ni burun tomonidagi burchagidan et hosil bo'lib, qorachig'imiz ustiga o'sib yuradi. Ba'zi bir kamdan-kam holatlarda tashqi tomondan ham qorachig'imizga et o'sib chiqishi mumkin. Kasallikning asosiy belgilari bu inson o'zi ko'rishi mumkin, ya'ni qorachiq ustiga nimadir o'sib chiqqanini. Bundan tashqari o'sib chiqayotgan et atrofi qizarish belgilari, agar qorachiqqa ko'p o'sib chiqqan bo'lsa, albatta ko'rish darajamizga ham ta'sir qiladi. Va ko'p holatlarda achishish va qum kirgandek yoki yot tana kirgandek pterigium kasalligini asosiy davolash usuli bu operatsiya yo'li. Ya'ni qorachig'imizga o'sib chiqqan etni operatsiya yo'li bilan kesib olib tashlanadi va plastika usuli bilan o'sha joy o'zimizni to'qimamizdan olib yopiladi. Shunday kasallikka uchragan bemorlarimiz murojaat qilishadi, operatsiyani lazer yo'li bilan qilsa bo'ladimi? Pterigium kasalligida hozirda hech qanday lazer operatsiyasi yordam bermaydi, faqat kesish usulida operatsiya qilib olib tashlanadi.